Seniki bo'lmagan narsa hech qachon seniki bo'lmaydi. Seniki bo'lishi kerak bo'lgan narsa nima bo'lishidan qat'iy nazar, qor yog'sin, do'l yog'sin, bo'ron bo'lsin, quyun bo'lsin, aylantirib olib kirib ketsin, u seniki bo'lib qoladi. O'zimizga tegishli bo'lmagan narsa uchun shu qadar ko'p vaqt yo'qotamizki, ba'zida oxiri baribir u ketadi. Bittagina sochingni tolasidagi xato topib baribir ketadi. Agar u qolishi kerak bo'lsa, hech qanaqa sababsiz u sizni yoningizda bo'laveradi. Siz hech narsa qilib bermasangiz ham o'zingizni yo'qotishingiz shart emas uni qolishi uchun. Sizniki bo'lmagan narsa hech qachon sizniki bo'lmaydi. Sizniki bo'lishi kerak bo'lgan narsa sizni yo'qotishga yo'l qo'ymaydi. Uni diydori mani oromim, ko'rib dilim.